بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وإن شئت جعلت الحزن سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين. السلام علیکم ورحمت اللہ تعالی وبرکاتہ. عزیزلر، من حاضرده بو بو یرنی اورتانی алып баруучи қори укамиз айтып ўтганларидек исламнинг мадори бўлган ҳадислар деган туркум остида китоблар нашр қилинаётган экан марҳум устозимизни oxirgi davrlarida tebratgan qalamlarini natijasi samarasi o'laroq hozir mana bizlarni ko'z oldimizda nashrdan tayyor bo'lib chiqib turibdi. Alloh subhanahu va taolo avvalo iltijo qilib so'raymanki, marhum ustozimiz shayx hazratlarini o'zlarining ketlaridan qoldirgan barcha sadaqai joriyalarini qiyomatgacha doimiy holatda savoblari uzluksiz ularni ruhu poklariga yetib tursin va ularni qoldirgan sadaqai joriyalaridan biz shogirdlar, muxlislar, o'z zotga muhabbatli bo'lgan barcha omma xalq unumli foydalanmoqligimizni Alloh taolo muvaffaq aylagan bo'lsin va bizlar foydalanishimiz asnosida hosil bo'layotgan savoblardan ham, har bir harfidan hosil bo'lajak savoblardan ham albatta marhum ustozimiz shayx hazratlarini ruhi poklarini Alloh bahramand aylagan bo'lsin. U zot shunday buyuk ishlarni amalga oshirib ketdilarki, yurtimizda o'ziga xos bo'lgan bir madrasa, balki Dorul Fununni tashkil etib asos solib, uni amaliyotini, faoliyatini joriy qilib yo'lga qo'yib ketdilar. Go'yoki biz shogirdlarga, ya'ni bizning yurtimizdagi barcha deyarli mo'min musulmonlarga to'g'ri yo'lni ko'rsatib, shunga yo'naltirib, shu yo'lda kerak bo'ladigan barcha ko'rsatmalarni, ma'lumotlarni mukammal holda shu paytgacha hali ancha asrlardan beri bu darajada mukammal biror bir yo'lni ko'rsatgan inson bo'lmagan. Alhamdulillah, ustozimiz ana shunday buyuk bir ishni amalga oshirib ketdilar. Bizlar esa shu tayyorgina yo'lni xalqiga yo'ysak bo'ldi. Kelajak avlodga nashr qilib yetkazishni har xil uslublari, yo'llari bilan ularga ham shu merosni bus butunligicha biror bir joy o'zgarmagan holatda qoldirsak, ularni ham qo'liga topshirsak, shu omonatni, vazifamizni bir oz bo'lsa-da bajargan bo'lamiz. Ana shunday ishlaridan biri mana bugun men taqdimotiga taklif qilinganman. Ustozimizning halol ochiq oydindir va harom ochiq oydindir degan hadisi sharifni sharhlariga yozgan kitoblari. To'g'risi hammalaringizga ma'lum, men 2 oylik malaka oshirish kursida bo'lib, bunday ishlardan ancha chetda bo'ldim. 2 oydan ko'proq muddat kelishimga shu kitobni qo'limga berishib, shuni taqdimotiga tayyorgarlik ko'rar ekansiz deganlarida kitobni ko'rib ko'zimga yosh keldi. Go'yoki kitobni ko'rganimda hazratni o'zlarini siymolarini ko'rgandek bo'ldim. Chunki shu kitoblarni yozib bitirib to'liqligicha batamom qilib qo'yganliklaridan hammamiz ham xabardor edik. Kitobni o'qiganimda esa birinchi shu muqaddimani, kirish so'zini o'qiganimda yo'q, go'yoki hazratni o'zlari bilan suhbatlashayotgandek o'zimda bir his, tuyg'u paydo bo'ldi. Albatta, bunday kitoblarni o'qiyotganda insonda, ayniqsa muxlis shogirdlari bo'lgan insonlarda ko'z yoshi bo'lmasdan hech iloji yo'q. Kitobni boshidan to oxirigacha hazrat bilan tinimsiz suhbatlashgandek lazzat topasiz. O'zi odatda ko'p kitoblarni ko'radigan bo'lsam, boshidagi kirish so'zi va oxiridagi mundarijasini ko'raman. Shuni o'zida kitobga baho bersa bo'ladigan darajada
ancha muncha ma'lumotga ega bo'lsa bo'laveradi. Kitobning muqaddimasini ko'rganimda haqiqatan ham ustoz muqaddimadan keyin, shu kirish so'zidan keyin kitobda nimalar yozilganligini to'liq qisqa satrlarda ifodalab beribdilar. O'zlarining haqiqiy so'z ustasi ekanliklarini va aytgan so'zlariga amal qiladigan haqiqiy olimi bo'amal yetuk bir fazilatli inson ekanliklarini ana shu qisqa satrlarni o'zida shundoq ko'rsatib qo'yganlar. O'qidim, keyin sekin-sekin davom etib oxirigacha o'qib chiqdim alhamdulillah. Men bittagina hadisi sharif shu darajada katta bir risolaga aylanishini, shu darajada katta ma'nolar bu hadisning zamirida yashirinib yotganligini tasavvur ham qilmagan ekanman. Ko'p eshitganmiz, o'qiganmiz islomning madori bo'lgan hadis shariflar deb, ayniqsa ustozimiz shayx hazratlari ko'p takrorlar edilar. Lekin men bu darajada bo'lishini kutmagan edim to'g'risi. O'zimcha kitobni olganda o'ylab ham ko'rdim. Bitta hadis sharifga shuncha sharh yozdilarmikan ustozimiz? Bitta hadis sharifga tegishli bo'lgan shuncha ma'lumotni qayerdan jamladi ekanlar deb taajjublandim. Hazratni hamma kitoblarini o'qisak taajjublantirmasdan qo'ymaydi. Hammamiz o'zimizda bo'layotgan hayratni yashira olmay qolamiz. O'qib chiqqanimdan keyin haqiqatan ham tan berdimki, avvalgi ishonchlarim yana bir bora ta'kidlandi, quvvatlandiki, shu islomning madori bo'lgan hadis shariflarini haqiqiy shunga ahil bo'lgan inson fazilatli ustozimiz Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlari yozgan va shunga munosib, shunga sharh yozishlikka loyiq inson bo'lganliklarini to'liqligicha isbotlab berganlar. Agar shu hadis sharifni sharhlarini boshqa birorta bir yurtimizdagi mayli boshqa bir allomalar, ustozlar va hokazolarning qo'liga topshirilsa, shunaqangi kitob chiqmasligiga men 100% ishonaman. Bunday kitobni yozishlikka shayx hazratlaridan boshqa allomalarimizning qobiliyatlari, iqtidorlari, fazilatlari, kerak bo'lsa tajriba va bu to'g'risidagi mahoratlari yetarli emas. Yetarli emas. Haqiqatan ham munosib inson yozgandan keyin kitob ham shunday munosib qadrli bo'ladiki, o'qiganingizda shunday baraka, fayz, hazratning butun vujudlarini shu kitobga to'kib solganliklarini, butun qobiliyatlarini, iqtidorlarini shunda ifoda etganliklarini to'liq guvohi bo'lasiz, o'zingiz ham ishonasiz. Masalan, meni ajablantirgan taraflaridan biri shariatda nimaiki halol va harom bo'lsa, hech bir narsani qo'ymasdan kitobga kiritibdilar. Hozirgi kunda havo bilan suvdek zarur bo'lgan masalalarning hammasi shu kitobda mavjud. Shariatdagi halol narsalar havo bo'lsa, harom narsalar go'yoki suv bo'lsa, mana shu ikkalasini bilmasdan turib inson hayot kechirishi mumkin emas. Xosatan mo'min musulmonlar halol bilan haromni ajrata olmagan holatda mo'min musulmon bo'lishini tasavvur ham qilib bo'lmaydi. Boshqa din vakillari mumkindir. O'zi aslida butun insoniyatga bu halol bilan harom lozim. Lekin hozirgi kunda yaxshi bilasizlar, boshqa din vakillari mo'min musulmon bo'lmaganlar uchun halol bilan haromning mutlaqo ahamiyati ham yo'q, qizi ham yo'q. Ular uchun hayotda yashashdan asosiy ko'zlangan maqsad nima qil bo'lsa ham moddiyatga erishish, o'zining yengiltak hayot tarzini tanlash va hokazo. Biz mo'min musulmonlar uchun esa birinchi o'rinda shariatimizning ahkomi, ya'ni halol bilan haromni bilishlik turadi. Demak, halol bilan haromni bilmagan inson havosiz, suvsiz hayot kechirayotgan o'lik bo'ladi. Ya'ni u hayotni hayot deb bo'lmaydi. Harom narsalar albatta oz narsalarni tashkil etadi. Umumiy olganda hamma narsa halol. Toki uning harom ekanligiga biror bir shar'iy dalil, bir hujjat nas kelmagunigacha hamma narsalarni muboh deyiladi. Bu bizni Hanafi mazhabimizda xosatan usul fiqh qonun qoidasi qilib olingan. Shuni ham juda ham ochiq oydin bayon qilib beribdilar. Harom narsalar esa oz bo'lganligi uchun ularni nomlarini zikr qilinishigini ham alohida ta'kidlab
birinchi o'rinda oyatlar va bir qancha hadis shariflar bilan isbotlab berdilar. Toki dalil isbot talab qiladigan inson ham hech qanday shak shubhasiz ikkilanmasdan qabul qilib oladigan darajada quvvatlab keltirganlar. Undan keyingisi mana harom deganimizda oddiy xalq yoki shu kitobni o'qimagan va usuli fiqhdan unchaligan boxabar bo'lmagan odamlarning xayoliga faqatgina 4-5 ta harom narsalar keladi xolos. Birinchi o'rinda luqma keladi. Ya'ni luqmani haloli va haromi bo'ladi, yana nimani haloli, haromi bo'lishi mumkin deb o'ylaydi. Ana shu insonlarga shu kitobni o'qing deymiz. Mana shu kitobni o'qisa, halol bilan harom nafaqat luqmada, balki e'tiqodda ham, yurish-turishda ham, muomala munosabatda ham, ma'naviyatda ham, axloqi odobda ham, tijoratda ham, ijtimoiy hayotda ham, qo'ni-qo'shnichilik muomala munosabatida ham, ota bilan bolaning o'rtasidagi muomala munosabatlarida ham, oldi-berdilarda bo'lsin, qarz, omonat, ijara, muzoraa, muzoraba bo'lsin, hammasini ichida aynan halol bilan harom birga hamsoya bo'lib yurishini isbotlab berganlar. Haqiqatan ham bu hadis sharif islomni madori desak umuman mubolag'a bo'lmaydi. Chunki shariatda o'zi asl ham shuda. Qur'oni Karimni o'sha muhkam oyatlarni o'rganadigan bo'lsak ham aksariyatida harom narsalarning zikri kelgan. Va halol bilan o'rtasini farqi nima ekanligini Alloh taoloning o'zi bayon etib o'tgan. Masalan, a'udhu billahi minash shaytonir rojim. Ya ayyuhallazina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Shuni o'zida olam-olam ma'no bor. Sahobi ikromlar ko'pchiliklari aytadilarki, shar'an man etilgan barcha yo'l bilan bir narsani yeyish o'sha botil yo'l bilan narsani yeyish bo'laveradi. Ana shuni o'zida mana shu hadis sharifdagi ma'no ham bor, kitobdagi butun ma'no shuni ostida zamirida yashiringan o'z ifodasini topgan. Shayx hazratlari kitobni yarmidan keyin usuli fiqh qonun qoidalari bo'yicha qisqa matnlarni Londa fiqhiy qonun qoidalarini keltirib, o'shalardan qanday hukmlar olinishligini, haromlar oyati karima yo hadis sharifidan qanday istinbot qilib olishlarini shu darajada go'zal bir uslublar bilan yoritib berganlarki, masalan biz shayx hazratlari bilan Ibn Nujaym rahmatullohi alayhining Al-Ashbah va Nazoir kitoblarini o'qiganmiz. Hazratni o'zlaridan dars olganmiz. Lekin shu kitobni dars olganimizda shu darajada mukammal tushunmagan edim. Meni o'zim shaxsan, boshqalarni bilmayman-u. Lekin Hazrat hozir shu joyda Ibn Nujaymni rahmatullohi alayhining kitoblaridan misollar keltirib, shu darajada moslashtirib, bizlarga tushunarli qilib qisqa satrlar bilan ifodalab berganlarki, Ibn Nujaym rahmatullohi alayhining kitoblarini to'liq o'qib chiqqanday ma'lumot olaverasiz. O'sha fiqhiy qonun qoidalarini o'rganganingizda. Ulardan biri ad-daruratu tubihul mahdurat. Masalan, zaruratlar qaytarilgan narsalarni, man etilgan narsalarni muboh qilib beradi degan qonun qoida ostida bo'lsin. Ha? Ularni hammasini birma-bir sonma-son, ya'ni raqamma-raqam keltirib o'tibdilar. Masalan, mana shularni mundarijasidan 1-2 o'qib beradigan bo'lsam, har qanday inson haqiqatan ham shu kitobni o'qishi nihoyatda lozim va lobud ekanligini to'liq tushunib yetadi. Birinchi qoida, aslida hamma narsa muboh va haloldir deyilgan. Ikkinchi qoida, halol va haromni Alloh taolo belgilaydi. Aynasa shuni aslida shunday narsani keltiribdilarki, hozirgi kunimizda Alloh taoloning shariatiga bo'lar bo'lmasga aralashadigan insonlar paydo bo'lyapti. Allohni o'zi butun mahluqot va mavjudotlarni yaratgandan keyin, Allohni o'zi shu dunyoning qonun qoidasi nizomini tuzgandan keyin nima halol va nima harom ekanligini ham Allohni o'zi belgilaydi. Allohdan o'zga hech kim buni belgilashga haqqi yo'q. Ming afsuski, hozirgi kunda shuni belgilaydiganlar chiqib qolayotganligini juda ham achinib, afsus nadomat bilan hazrat eslab o'tganlar. Yoki aksincha, bu kitobni yana o'ta hozirgi kunda havo bilan suvdek
zarur ekanligi isbotlaridan biri insonlar ifrot va tafritga berilib ketayotganligi. Dinda ba'zi birlar o'ta shiddatli ushlab taqvo deb nimani bo'lsa, nimadan bo'lsa shubhalanadigan odat chiqargan bo'lsa, ba'zi birlar o'ta bo'shashib ketib, umuman shubhali narsalarni yo'q qurib, hamma narsadan bemalol foydalanishlik qonun qoidasini joriy qilayotganligini aytib o'tganlar. Aslida esa har ikkalasi ham shariatga to'g'ri kelmasligini, vasatiya yo'lni tanlashligimiz kerak ekanligini. Dinda shiddatga berilib, Alloh harom qilmagan narsalarni harom deb yubormasligimiz yoki o'tib bo'shashib ketib, Alloh harom qilgan narsalarni ham qandaydir illatlarini topib olib, o'zi aslida bu harom emas, lekin faronda qanday narsa bo'lsa harom bo'lib qoladi-da, undan faron yo'llar bilan foydalansa bo'laveradi degan hiyla va nayranglarni ishlab chiqarib xalqiga joriy qilayotganlarni ham kirdikorlarini to'liqligicha fosh qilib ochib berganlar. Hadis sharifni o'sha boshidagi, ya'ni innal halala bayyinun va innal haroma bayyinun va baynahuma mushtabihatun la ya'lamuhunna kathirun minan nas. Aslida bu kitob shunga bag'ishlangan. Lekin hadis sharifning oxiridagi ruhiy tarbiyaga tegishli bo'lgan bir jumlasi ham bor. Unda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam qalbga nazar solishlikni, ya'ni insonning jismu jasadini boshqarib turuvchi bir parcha go'sht et borligini, agar shu salohiyatda bo'lsa butun jismu jasad salohiyatli bo'lishini, agar shu fasod bo'lsa butun jismu jasad fasod bo'lishini aytib o'tganlar. Ana ustozimiz shayx hazratlari mana shu jumlaga ham qattiq e'tibor berganlar. Demak, hadis sharifning boshidagi halol bilan harom aynan shu bir parcha go'shtga salbiy yoki ijobiy ta'sir qilishini to'liq isbotlab berganlar. Shu darajada isbotlaganlarki, har bir luqma o'sha ruhiy tarbiyaga o'zining ta'sirini o'tkazishligini ochiq-oydin bayon qilib berganlar. Ba'zi birlarni bu narsa xayoliga ham kelmaydi. Harom luqma insonning jismu jasadida qonga aylanib, o'sha bir parcha go'sht bo'lmish insonning jasadini tirikligini ifoda etuvchi qon shahridagi shaklidagi yurak orqali aylanib, yurak o'sha qonda hamma jasadga haydab beradi. Agar shu qon harom luqmadan paydo bo'lgan bo'lsa, o'sha yurak birinchi bulg'onadi. Insonning tirikligini, jismonan tirikligini ifoda berib turguvchi, ifodalab turguvchi yurak birinchi bulg'onadi va bulg'alangan qonni butun jismu jasadga haydaydi. Natijada hamma a'zolar gunohi ma'siyatga moyil bo'lib qoladi. Ikkilanmasdan, burniga pashsha qo'nganchalik bezovta bo'lmasdan gunohi ma'siyatni sodir etadigan insonga aylanib qolishini isbotlab berganlar. Yoki o'sha albatta halol ham ochiq-oydindir, harom ham ochiq-oydindir deganiga amal qilib, haromidan hazar qilib faqatgina halol luqmalarni iste'mol qilgan bo'lsa, u ham jismu jasadda qonga aylanib, butun jismu jasadga qonni haydab beruvchi a'zo bo'lmuş, yurakda qayta ishlanib turib, ham yo'qqa haydab berar ekan, insonning o'sha yuragi uning jismu jasadini hammasini ibodatga chorlaydi. Ibodatga muhabbatli qilib qo'yadi. Ibodatni unga yengil holda bajarishi uchun imkoniyat yaratib berishini isbotlab berganlar. Va yana aytib o'tganlarki, islom dinini boshida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning davrlarida yurak bilan qalbni farqi bo'lmagan. Chunki sahobiy ikromlar ustoz payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning ta'lim tarbiyalarini olib, nafaqat ruhiy latif bo'lgan qalbni o'zini, balki bir parcha go'sht bo'lmuş yurakni ham shu darajada tarbiyalab qo'yganlarki, ularning davrida jismoniy tiriklik bilan ma'naviy tiriklik bitta yaxlit narsa bo'lgan deb isbotlab beribdilar. Hozir kunda esa ming afsuski, yurak boshqa bir narsa, qalb esa ruhiy latif boshqa bir narsaga aylanib qolganligini ham aytib o'tganlar. Shuning uchun hozirda ruhiy tarbiya alohida bir faoliyat yurityapti. Insonning jismini, yuragini shifokorlar ham davolay olishi mumkin. Turli jarrohlik usullari bilan hattoki ishlamay qolgan yuragini ham yurgizib yuboryapti. Lekin ma'naviy, ruhiy qalbni esa ular hech qachon muolaja qila olmaydi. Uni muolaja qiladigan shifokorlar, hoziq tabiblar boshqa insonlar ekanligini ham aytib o'tganlar. Yana umid qilamizki, azizlar, ana shu saodat asriga qaytib, yana mo'min musulmonlar nafaqat
jismoniy yoki ruhiy, balki ikkalasini bitta juda mujassam qilib turib, sog'lomlik deganda har taraflama mukammal sog'lomlikni tushunadigan bir holatga borishni Allohdan so'rab qolgan bo'lar edik. Mana azizlar, shayx hazratlari shularni ifodalab berar ekanlar, yana haromni zikr qilib o'tganlarida ajoyib bir narsani aytganlarki, albatta ko'pchiligimiz bilamiz buni, lekin bu kitob faqatgina ahli ilmlar uchun emas, omma xalq uchun ham deyarli hamma o'qib foydalanishi kerak bo'lgan kitob ekan. Haromni zotida o'zi asli harom ekanligini va yana shunday haromlar borki, nimadir sabab tufayli, nimadir unga qo'shilganligi, yopishganligi tufayli harom bo'lib qolishligini ham aytib o'tganlar. Mana ko'pchilik o'ylaydi, harom nima desa, albatta birinchi o'rinda cho'chqa deydi, ya'ni to'ng'iz deydi, mast qiluvchi ichimliklar deydi, qon deydi, o'limtiklarni go'shti deydi va yana hokazo 3-4 ta narsalar. Aslida ko'pchilikning tasavvurida shu, lekin Hazrat haromni bundan tashqari o'ta ko'p turlari bor ekanligini. Masalan, birovning molini botil yo'l bilan yesa, xuddi o'sha cho'chqani yegan bilan barobar ekanligini isbotlab berganlar. Ba'zi birlar o'ylaydi-da, men to'ng'izning go'shtini yeganim yo'q, mast qiluvchi narsani ichayotganim yo'q, uni savdosi bilan shug'ullanganim yo'q deydi, lekin tarozini urib qoladi. Yoki xaridor bu sotuvchining haqqiga xiyonat qiladi. Yoki poraxo'rlik bilan, sudxo'rlik bilan, yoki yana boshqa bir narsalarni yo'llari, uslublari bilan mol dunyo topadi. Mana shu narsani Hazrat aytib berganlar, isbotlab, xuddi o'sha narsani to'ng'iz go'shti bilan yegan bilan barobar deganlar. Ya'ni botil yo'l bilan savdo qilib, tijorat qilib, o'zicha go'yoki men nonni savdosi bilan shug'ullanyapman. Men masalan oddiy sabzavotlarni savdosi bilan shug'ullanyapman yoki xo'jalik texnikalarini, mahsulotlarini savdosi bilan shug'ullanyapman. Buning ichida nimasi harom bo'lishi mumkin deb o'ylaydi. Aslida esa shariatning qonun qoidasini bilmasa, shu halol narsani savdosida ham aynan to'ng'izning go'shtichalik harom kasb qilib qo'yishi mumkin ekanligini va bundan barcha mu'min musulmonlar ogohlanib, hazar qilib saqlanishi kerak ekanligini to'liqligicha isbotlab berganlar. Azizlar, men umumiy xulosa qilib aytgan bo'lar edimki, ahli ilmlar ham bu kitobni arabiy kitoblardan o'qib bemalol mutolaa qiladigan, hattoki kitob yozishga qudrati yetadiganlar ham shu kitobni albatta o'qish kerak. Mana shu kitobni albatta o'qishligi kerak. Chunki masalan siz, men va hokazo shu ma'nolarni ifoda etuvchi 10 ta kitobni o'qiganimizda ham shayx hazratlari o'qib turib xulosa qilganchalik biz xulosa qila olmaymiz. Shayx hazratlari o'qib turib o'shancha kitobdan mag'zini olib yozib qo'yganchalik biz qo'limizdan kelmaydi shu narsa. Biz o'zimizni tasavvurimiz bo'yicha tushunishimiz mumkin. Tarjima qilib, sharhlarni ko'rib, izohlarni ko'rib, bir qancha alomalar bu haqidagi fikrlarni o'rganib ko'rganimizda ham baribir shayx hazratlarining fikrlariga biz muhtojmiz. Meni o'zim ham juma ma'ruzalarga tayyorgarlik ko'rishik bo'lsin yoki oddiy ma'rifa marosimlaridagi amr ma'ruflarga tayyorgarlik ko'rishda biror bir oyatni yoki hadis sharifni tafsir va sharhlarini ko'rganimda ham oxir kelaman degani qani tafsir hilolda nima ekan ko'raman. Albatta. Yoki hadis sharifni sharhlarini boshqa arabiy kitoblarda ko'rganimda oxir yana hadis va hayotga yoki shayx hazratlarining boshqa bir hadis sharhlarini sharhlagan kitoblarga murojaat qilaman. Qani hazrat nima degan ekanlar? Ko'rib turib men o'zimcha bir fikrni olgan bo'lsam, hazratniki bilan shu narsa qarama-qarshi chiqib qoyotgan bo'lsa, o'zimnikini tark etib hazratnikini olaman. Chunki bilaman, ustozimiz shayx hazratlar bizga nisbatan tasavvur qilib bo'lmaydigan darajada ufqlari, fikrlash doiralari keng edi va buni tan olaman. Doim taslim bo'laman shuni oldida. Shuning uchun men boshqalarga ham tavsiya qilgan bo'lardimki, halol bilan haromni haqiqiy, ochiq, oydin hadis sharifda aytilgan deb tushunmoqchi bo'lsangiz, shu kitobni o'qing. Barcha xalqimiz o'qisin. Har bir xonadonda kamida shu kitobdan bittadan bo'lish kerak. Xonadonning egasi, xonadonning mas'ul shaxsi ilmli bo'lib shu kitobni ahli oilasi, farzandlariga, nevaralariga dasturxon atrofida o'tirib bo'lsa ham tushuntirib, birma-bir sharhlab, izohlab berib, ularning kelajak hayotini halollik ustiga barpo bo'lishini ta'minlashi kerak deb o'ylayman. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.